Bu Saint George shifoxonasida yangi tashkil qilingan og'ir bemorlar bo'limi. Ko'payib borayotgan COVID bemorlari uchun qo'shimcha 15 to'shak yasaldi. Haftalarki virusni yuqtirganlarning soni tezlik bilan ortmoqda. So I'm Jane Evans, I'm a consultant in acute medicine. Ben Jane Evans. Hozir bizning bo'limimizga butun boshli oilalar yotqizilgan. Ko'p bemorlarimiz keksa emas, ilgari salomatligida muammo bo'lmagan insonlar. Yosh baquvvat insonlar bunchalar tez ahvoli og'irlashganidan hayron bo'lishadi. Bemorlar soni ortayotgani shifokorlarga bosim kuchaydi deganidir. So he can like kind of reinforce help out with the situation. My name is Chloe. I am a senior staff nurse. Mening ismim Chloe. Men og'ir bemorlar bo'limida bosh hamshiraman. Milodiy yangi yil bayramlaridan keyingi ilk haftalarda mening hayotimdagi eng og'ir ish kunlarim bo'ldi. Bemorlarning soni odatdagidan ancha ko'payib ketdi. I'm Hannah Packham. I'm the junior sister of the acute dependency unit. Men Hannah Packham. Og'ir bemorlar bo'limida hamshira bo'lib ishlayman. Oxirgi kunlarda uyimga yig'lab qaytadigan bo'ldim. Biz shifokor va hamshiralar uyqu muammolariga yo'liqqanmiz. COVID-ga qarshi odamlar videosini ko'rib, men o'zimga savol beraman. Men nima qilyapman o'zi? Bu narsa odamning qo'lini ishdan sovutadi. Kimning ahvoli og'irlashishi mumkinligini hech kim oldindan ayta olmaydi. Bu bemor to'shagiga sening onang, otang yotishi mumkin. Sen George shifoxonasidagi umumiy va og'ir bemorlar bo'limlarining yarmidan ko'pi COVID bemorlaridir. Odatda bu joyda 67 to'shak bo'ladi. Hozir ularning soni 115 ga yetkazilgan. I'm Dominic Spray, I'm the clinical director of adult critical care. Men Dominic Spray jiddiy parvarish bo'limi rahbariman. Bu yerda ahvolini ko'rish og'riqli. Hamshiralarimiz 12 soatlab ishlashga majbur bo'lishyapti. Uylariga sillalari qurib qaytishadi. Yana ertalab o'zingni majburlab turib ishga kelishing kerak. Bu juda og'ir. Karantin qoidalarini buzayotgan odamlarni ko'rish biz uchun og'ir deyishadi shifokorlar. You may not see the effects of it. Ishimizning ta'sirini siz ko'rmasligingiz mumkin, ammo biz ko'ryapmiz. Biz bu yerda 40, 30, 20 yoshli insonlarning COVID-dan o'lganini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. COVID bemorlarimiz sababli saraton jarrohliklarini ortga surishga majbur bo'layapmiz. Agar qoidani buzsam hech kimga zarar qilmaydi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, bilingki zarar yetkazyapsiz. Bu zararni bu yerda biz har kun ko'rib turibmiz.